Qashqadaryoda homilador ayol farzandini dunyoga keltirib, tug'ruq jarayonidan keyin koma holatiga tushib vafot etdi. Marhum ayolning turmush o'rtog'i rafiqasi vafotiga shifokorlar tomonidan o'tkazilgan jarrohlik amaliyoti noto'g'ri qilinganligi sabab bo'lganini aytmoqda. Biz bugun mazkur holat yuzasidan jurnalistik surishtiruv o'tkazdik. Ayol shu yilning 30-noyabr kuni og'ir ahvolda shifoxonada vafot etdi. Uning turmush o'rtog'i so'zlariga ko'ra, shu kungacha rafiqasi salomatligidan shikoyat bo'lmagan. Homiladorlik davrida ham muntazam ravishda shifokorlar nazorati ostida bo'lgan. Turmush sappa sog'lom, doktor nazoratida bo'lgan har doim. Shu vaqtgacha o'zini kuchi bilan tug'ib kelgan. Men shu raddimxonaga olib keldim, shu ahvol bo'ldi. Agar haqiqatdan ham u 100% doktorlarda aybi deb bilaman. O'sha doktorlar javob berishini xohlayman. Javob bersin. O'zidan o'zi begunoh ayolim o'lib ketmaydi-ku, soppa sog'lom ayolim. Hali 34 yoshda qarshi oldi. Bunga kim javob beradi? Borilgan joyim qolmadi. Kuchukday ilandim, o'ttirib zallarda zor qaqshadim. Doktor yordam qiling. Bolalarim boshiga asra ayolimni dedim. Ha dedi. O'sha operatsiya jarayonini tashqarisida o'tirdim. Biri kiradi, biri chiqadi. Biri kiradi, biri chiqadi. Bir-biriga o'sha qil bittasi operatsiya qilsa, palancha, uni ham palon qilay, mana uni ber. Uni ham palon qilay, buni ham ber deydi. Unisi chiqib ketgan, uniga yana bitta erkak keladi. Yana unisi chiqadi, yana bitta erkak keladi. Bu qanday operatsiya bo'lishi mumkin? Shu kuni marhuma farzandi sog'lom tug'ilgan. Tug'ruqdan keyin ayolning ahvoli og'irlashgan va shifokorlar tomonidan bir necha marotaba jarrohlik amaliyoti amalga oshirilgan. Qiz farzandli bo'ldim, Allohga ming qatla shukr. 21 kuni operatsiyaga olishdi. 22 kuni ham operatsiyaga olishdi. 21 operatsiyaga oldida 22 kuni qon to'xtamayapti deb yana operatsiyaga olishdi. Raddimxonadagilar. 23 kundan o'zi 22 kundan o'zi ishga boshladi ayolim. Yana uni 23-sinchi kuni operatsiyaga olishdi. Qon to'xtamadi, siyik kelmayapti deb. Men o'shanda doktorlardan aytdim, nima uchun operatsiyaga ko'p bo'lyapsizlar? Balkim siyik yo'lini pichib qo'ygandirsizlar, yo biror nima noto'g'ri qilgandirsizlar deganimda, siz aralashmay turing. Biz ham shuni bilish uchun ana qilyapmiz. Buni biz tekshirib ko'rishimiz kerak deb 23-sinchi kuni operatsiyaga olishgan ekan. Men qon bo'limiga kelib qon olib ketganimcha, ular operatsiyaga olib bo'lishgan ekan o'zi. 10 6 ga olgan 7.5 ga ayolim operatsiyadan chiqdi. Birinchi operatsiyasi 4.5 soat davom etdi. Biz holatga aniqlik kiritish maqsadida Qashqadaryo viloyati perinatal markaziga bordik. Ayolda jarrohlik amaliyoti o'tkazgan shifokor holatni shunday izohladi. Tug'ilishi mumkin bo'lmagan gruppaga kirgan ayol o'sha tug'ruq jarayoniga ishtirok etish maqsadida bizga qabul qilindi. Bizga uni tug'ruq asosiy muammolari shu tug'ruqdan keyin aynan o'sha tug'ruqdan keyin platsentani bachadonga chin o'sib kirish diagnozini qo'ydik va bachadonda varikoz tomirlar kengayishi va o'sha yerdan qon ketishi diagnozi qo'ydikda shu diagnoz bilan tezkor ravishda biz 20 minut ichida ayolni jarrohlik yordam ko'rsatish maqsadida jarrohlik xonasiga kiritib yordamni ko'rsata boshladik. Bizani berayotgan tibbiy muolajalarimizga yaxshi natija bermadi. O'sha bizga kutgan natijani ololmadik. Ikki marotaba qayta-qayta o'tkazilgan jarrohlik amaliyotidan keyin ayol koma holatiga tushadi va perinatal markazdan Qarshi shahridagi tez tibbiy yordam markaziga olib boriladi. Bo'lgani 24-chi noyabr kuni soat 17:29 da o'ta og'ir ahvolda poliorgan yetishmovchilik, miya ishemiya komasi holatida olib kelingan va 30-noyabr kunida ko'rsatilayotgan intensiv reanimatsion yordamga qaramasdan biologik o'lim holati yuzaga kelgan. Operatsiyalar o'z o'rinda bajarilgan, lekin shunga qaramasdan bemorda kasalligini kechuv og'ir holda bo'lganligi sababli bu holat yuzaga kelgan deb o'ylayman. Shu o'rinda o'rinli savollar paydo bo'lmoqda. Marhuma 9 oy davomida shifokor nazoratida bo'lgan bo'lsa, unda hech qanday kasallik aniqlanmagan bo'lsa, qanday qilib tug'ruq jarayonidan keyin og'ir ahvolga tushadi? O'zi bu jarayon shifokorlar tomonidan to'g'ri amalga oshirilganmi? Hozircha taraflar holatni turli vajlar bilan izohlamoqda. Biz voqea yuzasidan Qashqadaryo viloyati prokuraturasiga bog'langanimizda esa, voqea bo'yicha Qarshi shahar prokuraturasi tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari amalga oshirilayotgani ma'lum bo'ldi.
Hozirda marhuma vafotiga aniqlik kiritish maqsadida ekspertiza tayinlangan. Albatta hammasi ekspertiza natijasiga qarab ma'lum bo'ladi.